Hozir. Voy, kelinglar. Assalomu alaykum, biz keldik. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Asal, shakar, bolajonlar, biz sizlar uchun sovuq o'lkalardan keldik. Voy, shirinligini qara, homila she'riyotsa deylarmi? Ha! Qani bo'lmasam, so'ta qo'zi Qorboboni chaqiramiz. Qorbobo sizlarga zo'r sovg'alar olib kelgan. Agar sizlar Qorboboga she'r aytib bersanglar, Qorbobo sizlarga ko'p sovg'alar beradi. Qani, Qorboboni chaqiramizmi? Qorbobo! Qorbobo! Ohohoy, bolajonlar, men sizlar uchun uzoq o'lkalardan, sovuq yurtlardan keldim. Sizlarga sovg'a olib keldim. Pis qursin, Qorbobo, keling. Qani, bolajonlar, bo'lmasam kim birinchi she'r aytib beradi? Qarang, Qorbobomga chaqirdi. Voy, mas chaqirdingiz bo'ladi. Qaysi biringga chaqiraman? Daday chaqirgan bo'lsalar kerak. Sovg'a. Mayli, qo'yavering, bayram bu. O'g'lim, ana rasvo she'ringni ayt, bir kayf qilib eshitaylik. Qorbobomiz qop-qora, peshanasi dabdala, hassasi armatura, qopida maklatura. Fayyu, uka, yorvording, молодец. Ha, uka, zo'r ekan she'ring, lekin bunaqa she'r eshitmagandim, dahshat. Скоро Дед Мороз нам подарки принесет. Яблоки, конфеты, Дед Мороз много дети. Ha, onasini emsin. Hech narsaga tushunmadim, lekin zo'r ekan she'ring. Asallarim, shakarlarim, qani, Qorbobo sovg'asini beringchi. Albatta, bolajonlarga zo'r sovg'a olib qo'yganman. Mana. Bunisi toy bolaga. Bu dasturxonimizda ham bor-u. Bunisi ona qizimga. Voy, bunda Qorbobo pas. Bunisi kichkintoyimizga. Baxtliligini qarang bularni. Adamga rahmat. Yashasin seni adang. Choco, choco, chaca, chaca, choco, choco, chaca, chaca, choco, choco, chaca, chaca, choco, choco, chaca, chaca, choco. 100 dollar ham bo'ladimi? Bergan sovg'angiz 1000 so'm emas. Endi, opajon, shuncha terlab pishib, bolalarga shovqi berdik. Kasb ketdi. Okey. Hech bo'lmasa sizda insof bordir. Sizda ham yo'q. Voh, ey xotin, keling. Qorbobo bilan qor qizi qarg'ash yomon, teskarisiga duo qilaman. Haqqini berlaring. Xo'p, san Rozi bo'linglar. Rozi emasmiz. Adajonimga rahmat. Мошенник lar.